sofiya onamiz haqidagi bob jobir roziyallohu anhudan keladi rasululloh sollallohu alayhi vassallamni oldilariga haybar kunida sofiya olib kelindi Xaybar kuni nima o'zi bu biz qissalar darsida aytdik-ku. rasululloh sollallohu alayhi vasallam yahudiylarni bir guruhini madinadan Xaybarga surgun qilib yuborganlar o'shanda o'shalarning ichida Xaybarda yashayotgan ayollarning ichida sofiya onamiz ham bo'lganlar keyin haybara ha? ham borib turib hujum qilganlar haybardan ham ularni yahudiylarni haydaganlar ketgani ketgan shomga ko'chib ketgan keyin qolganini ushlab o'ldirilgan erkaklarini ayollari va bolalarini asir cho'ri qilingan o'sha asir chu'rilarni ichida sofiya onamiz ham bo'lganlar demak asli yahudiy bo'lganlar ular o'zi ana shu sofiya ismi shuning uchun ham hamma millatlarda mashhur yahudiylarda ham bor qarasangiz ruslarda ham bor mana amerikalarda ham bor mana sora ismi ham xuddi shunday sara deydiyu sara mana amerikada yevropada eng mashhur ismlardan mana ruslar ichida ham qarasangiz asli musulmonlar ichida ham faqat o'zbeklarda de sora debohgan asli sara to'g'riroq qilib aytganda o'sha so bilan emas sen bilanda chunki ya'ni sara u sofiya ham xuddi shunday bu islomda ham yahudiylarda ham nasoniylarda ham hamma millatlarda bor ism yani ho'p shunda ikkita odamni olib kelingan rasululloh sallallohu alayhi vasallamni oldidari o'sha ikkita odamni biri ikkita erkak sofiyani eri bo'lgan johiliyatdagi va boshqasi bo'lsa u kishini akasi bo'lgan sofiya onamizni ikkalasi ham qarindosh qarang demak rasululloh sallallohu alayhi vasallam ularga omonlik berganlar bashart mendan hech narsani yashirmaysizlar deganlar nima narsa so'rasam aytasizlar deganlar hattoki mol mulklar qaydaligini ma'lumotlar hamma narsani aytasizlar agar bir narsani yashirsanglar o'ldiraman de, deganlar kimga aytyaptilar buni sofiya onamizn o'sha sobiq eri bilan akasiga aytganlar agar bittalaring yashirsanglar ham deganlar ikkalangdan bittalaring ikkalalarini o'ldiraman deganlar ular ikkallari kelishgan bo'ldi rozimiz shu shartga ikkalamiz ham sizdan yashirmaymiz hech narsani deganlar birlari nima qilgan sodiq turgan rasulullohga va'dasiga ya'ni yashirmagan hamma narsani aytgan ammo kinona bo'lsa ya'ni sofiya onamiz o'sha sobiq eri akasi yashirmagan ekanda hech narsani hamma narsani ochiq aytgan sofiya onamiz o'sha sobiq eri yashirgan rasulullohga nimani yashirgan bitta tuyani terisida oltin kumushlar bo'lgan ekan zebuzintlar o'shani bir joyga yashirib qo'ygan bo'lgan aytmagan qayerdaligini pulga qizg'anchiqlik qilganda yashirgan uni o'sha g'otafon qabilasiga berib yuborgan bo'lgan ekan evaziga garovlar olib shundan keyin rasululloh bundan xabar topganlar izlab fosh bo'lib qolgan yashirganligi ey kinona deganlar sen menga ah bermaganmiding hech narsani yashirmayman deb kinona kim o'sha sofiya onamizni sobiq eri haligi kinona aytgan ha to'g'ri degan xiyonat qildim men degan rasululloh aytganlar qani o'sha tuyani terisi ya'ni tuyani terisida tilla kumushlar bo'lganda qo aytganki men hech narsani yashirmadim degan rasululloh salllohu alayhi vasallamga jabroil kelganda vahiy qilgan yashiridi degan va jabroil rasulullohga vahiyni vahiy bilan qaydaligini ham aytgan o'sha tilla kumushlarni shunda rasululloh ashoblariga aytganlar boringlar palon joyga u palon de, palon joyda kan oli kelinglar degan rsullohni oliga olib kelingan narsalar <laughs> keyin rasululloh salllohu alayhi vasallam aytganlar ko'ratib ma xiyonat qilibsanmi deganlar bo'yniga olgan ikkalasi ikkalasini ham bo'yninichopganlar buyurganlar kesinglar kallasini ikkalasini ham deganlar kim hozir kallasini kesayotganlar bittasi sofiya onamizni akasi bittasi sofiya onamizni eri sobiq eri bilolga aytganlar sen sofiyani qo'lidan olda olib ket deganlar endi bunda hali rasululloh uylanmaganlar sofiya onamizga shunchaki asir bo'lib turibdilar sofiya onamiz ham sofiyani olib ket nariroqqa deganlarda de, ayol kishini ya'ni ko'rmasin deganlar ya'ni akasi bilan eri o'ldirilyapti chunki olib ket nariroqqa deganlar bular sofiya onamizni qo'lidan ushlab olib ketgan endi cho'ri bo'lganda cho'rligit bordan ushlash joiz bo'lgan unda ikkita qabila ikkita haligi akasi bilan erini o'lib yotgan joyida o'rtasidan olib o'tgan aynan yana aslida rasululloh unga buyurmaganlar shuning uchun olib ket deganlar narroqqa olib bor uni deganlar lekin bular roziyallohu anhu shunda endi o'sha xorlamoqchi bo'lganlarmi endi bu yahudiylar deb bularni sofiya onamizni akasi bilan erini o'lgan jasadini o'rtasidan shunday kallasi uzilib yotgan joyidin o'rtasidan olib o'tgan mana bu narsani rasululloh sal alayhi vasallam yomon ko'rganlar bilolni qilgan ishini hattoki yuzlarida alomat ko'ringan ya'ni chunki shu ko'rmasin nariroqqa olib bor deganlarda abbulol aynan shu o'rtasidan olib o'tgan uni yana so'nga rasululloh sallallohu alayhi vasallam turganlarida endi keyinchalikda ya'ni bu yerda hozir juda qisqartirib keltiribdilar qissani aslida bundan yana boshrog'iga kelsak o'shandan ozroq avval sofiya onamiz tush ko'rganlar tushini turib eriga aytgan hali musulmonlar u yerni bosmasdan avval men tushimda etagimda bitta oy turibdi ekan degan osmondagi oy etagimda turibdi ekan degan eri judayam bir parosatli odam bo'lganda birdan tushdi tabirini tushungan sen yasribni podshohiga xotin bo'lmoqchimisan degan bir urgan mushlab xotinini sofiyani rasululloh sallohu alayhi vasallam sofiya onamizga uylanganlarida ham ko'zi ko'karib turgan bo'lgan sofiya onamizni hech qancha vaqt o'tmagan bo'lganda ya'ni idda tugagan to'g'ri lekin baribir ko'zi ko'karib turgan bo'lgan nima deb so'raganlarida aytib bergan sofiya shuni erimga shunaqa deganimda urdi meni degan bu o'sha tushida ko'rgan oy rasululloh bo'lgan rasululloh bo'lgan shuning uchun ham tush tabirida ulamolar osmondagi oyni ulamolar yoki bir amirlar yoki shunaqangi fazilatli odamlar deb tabir qiladi ya'ni shundan keyin qisqasi asrlarni ichida sofiya onamiz dihatul kalbiyga tushganlar kalbi uni olib ketganlar <laughs> sofiya onamizni keyin sahobalar kelib rasulullohga aytganlar yo rasululloh dihyaga berib yubordingiz bu qavmni kattasini qizi edi kattasini xotini edi bu sizdan boshqaga yaramasdi deganlar keyin rasululloh aayhi vaala diga boshqasini oldganlarda sofiya onamizni o'zlariga tanlab ozod qilib keyin uylanganlar endi aytilgan o'shanda rivoyatlarda sofiya onamiz aslida rasulullohga baribir ko'ngillarini g'ashlik bo'lgan boshida keyin aytilgan rasululloh kirib sofiya onamizga u kishini o'tqazib uzoq tushuntirganlar chunki seni ering menga nimalar qilmadi deganlar qara qara nima ishlar qildi eringga deb bitta bitta tushuntirib berganlar seni dadang menga nima xiyonatlar qilmadi huya ibn axtob bo'lganda dadasi sofiya ibn tuyaibatob bo'ladilar u kishi hoya ibn axtob yahudiylar kattasidan bo'lgan hamma xiyonatni rasulullohga o'sha boshlagan kofirlarni mushruklarni yetalab kelgan o'sha bo'lgan seni dadang qara menga nima ishlar qildi degan o'ldirmay meni degan dadang menga qarshi chiqmaganda o'ldirmasdim o'zi oldimdan chiqdi deganlar rasululloh o'rganlar tushuntiraverganlar o'rganlar sofiya onamiz aytganlar hattoki otam bilan erimni yomon ko'rib rasulullohga yaxshi ko'rib qoldim degan yana haligi podshohlarga o'xshab olib kirib qo'l oyog'ini qayrib zo'rlamaganlarda sofiya onamizni haqiqiy islomga kirib shu uchun ham hech joyda mana rasulullohdan qochib ketaman degan joyi yo'q sofiya onamizni yoki o'ldiraman deb suyiqasd qilaman zahar beraman degan joyi yo'q rasulullohga masalan bu o'sha muomaladan kelib chiqqan ya'ni sallallohu alayhi vasallam turib sofiya onamini oldiga kirganlar shunday qilib mana sofiya onamiz ustida bitta o'tirgan matoqni taglaridan olib rasulullohga to'shab berganlar su'ngga rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga ixtiyor berganlar xohlasang seni ozod qilay deganlar o'sha qolgan qutgan ahli oilangni oldiga ket deganlar yo islomga kirgin men o'zimga olay seni deganlar sofiya onamiz aytganlar ya'ni shuncha tushuntirishlardan keyin bo'lganda bu sofiya onamiz keyin aytganlar men olloh rasulini ixtiyor qilaman mana qarang majburab olib qolganlari yo'q ixtiyor berganlar olloh rasulini ixtiyor qilaman degan mana shu gapni aytganlaridan keyin rasululloh sallallohu alayhi vassallam odamlarga nido qilganlar onalaringdan tarqalinglar ya'ni bo'ldi hech kim endi sofiyaga yovqarash qilmasin onalaring bo'ldi deganlar ya'ni rasulullohni ayoli bo'lgandan keyin onalari bo'ladi musulmonlarni endi sofiya onamiz haqqoniy islomga kirganligiga eng katta bitta dalil masalan oysha onamiz e, sofiya onamizni bir haligi aytishib qoladilar o'shanda ey yahudiyni qizi de deb deoar sofiya onamizga qarab oysha onamiz o'shanda sofiya onamiz e, rasulullohni oldiga yig'lab kelgan meni xotiniz yahudiyni qizi deb so'kdi degan shunda rasululloh salllohu alayhi vassallam aytganlarda a sen ham aytmaysanmi nima qilibdi yahudiyni qizi bo'lsam bobom muso amakim xorun desang bo'lmaydimi deganlar yahudiylarm chunki aslida o'sha ikkita payg'ambarni avlodimi muso va xorunni avlodi ular ham bu katta sharafku sofiya onamiz chiqib kelib shunday deganlar meni bobom muso nima qilibdi deganlar amakim xorun degan kimda bor bunaqangi fazilat payg'ambarni nimaligi nasl nasabidanligi aytmoqchi bo'lganim mana shu ham bitta dalilki haqiqiy iymonga kirganlar bo'lmasam bu yerda ayollar bilan aytishib o'tirib o'tirami qochib ketadida sofiya onamiz ya'ni keyin rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'sha uylangan kechasi orqalariga tuyaga mindirganlar sofiya onamizni u kishi bilan yurib chiqqanlar ya'ni sayrga so'ngra rasululloh sollallohu alayhi vasallam tiz cho'kib tizzalarini qo'yib e, berganlar ala ya'ni sonlari bilan o'tirib yerga tizzalarini qo'yib kuy, e, berganlar tizzalarini bukib berganlar ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha e, e, sofiya onamiz tuyaga ko'tarilishligi uchun oyoqlarini tizzalarini bukib yerganlar bu narsa qarasangiz haligi u nimalarni hayotida bo'lganku yevropaliklarni qadimdagi hayotidahaligi ritserlari o'zlarini xotinlarini shunaqa hurmat qilib rasululloh nimani istaganlar qarang sofiya onamiz rasulullohni soniga tizzalariga oyog'ini qo'yib tuyaga chiqsin ya'ni zina bo'lib yurganlar ya'ni o'shalarni endi bu hayotida shunaqangi ehtiromlar bo'lganda ng uchu rasulloayhisalam shunaqangi ehtirom qilganlar sofiya onamizni lekin sofiya onamiz ham bu yerda rasulullohni hurmat qilganlar tizzasini qo'ysa ustiga chiqib chiqib ketavermaganda rasulullohni buyuklaganlar endi oyog'ini o'sha rasulullohni sonini ustiga qo'yamanmi degan nima qilganlar sofiya onamiz ham tizzalarini rasulullohni sonini ustiga qo'yib ko'tarilganlar ya'ni oyoqni qo'yib rasulullohni tizzasini ustiga ko'tarilishdan ko'ra bunday oyoqni bukib sonni qo'yib ya'ni yonbosh bo'lib masalan rasulullohni sonlari ustiga chiqib keyin tuyaga ko'tarilish bu hurmatliroqku ah mana oyog'ini qo'yib chiqqandan ko'ra ana shu uchun sofiya onamiz nima qilgan ekanlar o'sha u kishi ham sonlarini rasululloh sallohu alayhi vasallamni tizzalarini ustiga qo'yib ko'tarilganlar tuyaga ya'ni yoki tizzalarini rasulullohni sonini ustiga qo'yib to'g'riroq ya'ni shunday qilib rasululloh tuyaga minganlar orqalarida sofiya onamiz rasululloh sofiya onamiz ustiga bitta matoq tashlaganlar ya'ni paranji qilib o'raganlarda ustlaridan ya'ni so'ngra ekkalari yurganlar tuyada musulmonlar aytishganki rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana sofiyani hijobladilar bo'ldi deyishgan ya'ni hijoblaganligi u kishi ukishimo'miinga aylanganligidan bo'lgan hijobladilar bo'ldi bo'lmasam cho'ri bo'lsa bunaqangi o'rab chirmab tashlamasdilarda chovrilari unaqa o'rab chirmalmaydiku ya'ni olti milcha masofa yurdilar haybardan uzoqlikka ya'ni uzoqlashdilar shunda u kishi bilan tunash uchun nikoh kechasi qilishlik uchun bir joyga to'xtashlikni istadilar sofiya istamaganlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sofiyaga ozroq nafslarida g'azab topdilar shunda ya'ni tushmayman deganlarda sofiya onamiz rasululloh ajablanganlar bundan nimaga tushmayman deyapti yani ya'ni ho deb davom etib ketaverganlar keyin sahbo degan joyga borgandan keyin o'sha yerda yana bitta tepalikka tushmoqchi bo'lganlar sofiya keyin itoat qilgan mayli endi tushaman degan sunda payg'abarimiz saloh alayhivasallam aytganlarki nimaga sen unamading yuqorida deganlar palon joyda to'xtaylik deganimda birinchi manzilga tushaylik dedim nimaga bosh tortding deganlar shunda sofiya onamiz aytganlarki yo rasululloh men sizga o'sha yaqin atrofdagi yahudiylardan qo'rqqandim degan men sizga o'sha atrofdagi yahudiylardan qo'rqqandim ya'ni hali u izg'ib yurgan bo'lganda qochgan piskanlari osiga kelib men bilan bo'lgan paytingizda bir shikast yetkazishmasin deb qo'rqdim degan alam bo'lganda yahudiylarni mana bu ham mana qarang ochiq soiya onamiz islomga kirganligiga dalil v bo'lmasan o'sha qavmini ichida rasulullohga xiyla qilib o'zini qo'yib bersa atrofda bittasini yetalab kelib o'ldirib ketishligi mumkin ediku demak haqqoniy rasulullohga qayg'urgan keyin rasululloh salllohu alayhi vasallam o'sha yerda sohba degan joyda tunab qoldilar sofiya onamiz bilan va g'usul qildilar keyin qusayba degan joyda bu olti mil uzoqlikdagi joy edi yuqoridagi ya'ni haybirdan yoki boshqa o'shanga o'xshagan joydan va aytdilarki va abu ayub ham o'sha kechada abu ansoriy rasululloh sollallohu alayhi vasallamni chodirlari atrofini aylanib qo'riqlab chiqqan ya'ni yuqorida o'sha sofiya aytganlaridek bir yahudiykilib bir palokatni boshlamasin deganda rasulullohni chodirlari atrofini aylanib qo'riqlab chiqqan rasululloh sallollohu alayhi vassallam oyoq ovozini eshitganlaridn keyin kim bu deganlar chodir atrofida haligi shitirlab yurgan abuyub bilan insor aytganki men holid zaydman yo rasululloh degan ismlari shuda u kishini abayub bil soriyni ismlari xolid ibn zayd ya ya'ni shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam u ge, kishiga qaytganlarida borib oldilariga ya'ni nima qilib yuribsan deganlar abuyob bilan insor aytdilarki ya rasululloh shu kechasi bilan uxlamadim men sizga mana bu qo'rqyapman men degan ya'ni sofiya onamizga ishonmay turganda baribir bir narsani boshlasak chunki masalan tarixda voqealarni o'qisangiz rum fors imperiyalarini ana shunaqangi dushmanlarini eng katta yiqitib berganlar ayollar bo'lgan o'zini cho'riday qilib shunday uni haligi to'shagiga kirib ketib o'ldirib chiqqan shunaqa bo'lishidan qo'rqqanlarda sahobalar ham shuning uchun rasululloh degan bir haligi to'polon bo'lib qolsa birdan yordamga kiraman deb sizni shodir atrofda qo'raqlab yuribman deganda mana joriyadan sizga men havsirayapman degan rsululohsz ham borib qaytib ketaver deganlar endi ishonganlarda sofiya onamiz haqiqiy islomga kirganligiga keyin abu ayoblasor qaytib ketganlar xullas mana shu sofiya onamizga uylanishliklari bu qissasi qisqacha ya'ni buni tagida hikmat yuqorida aytganimizdek islomda bitta qonun bor fil fil jahiliya islom deganlar rasululloh odamlarni johiliyatda yaxshi bo'lgani islomga kirgandan keyin ham islom ularni yaxshisiga islomni yaxshisiga aylanadi ular musulmonlarda ham hech qachon islom johiliyatda kattakon bo'lgan odamni oddiy ad odamga aylantirib qo'ymaydi shuning uchun ham johiliyatda ham bir podshohni qizi bir podshohni xotini bo'lgan odamni rasululloh slhialam islomda ham shunaqangi boshliqni xotini qilishni istaganlar buni aytdik o'zi rasululloh istaganlari yo'q odamlar istagan odamlar kelib turib rasulullohga taklif qilgan sofiya sizdan boshqaga yarmaydi yo ya rasululloh deb keyin mana bu sofiya onamiz islomiga sabab bo'ldi bo'lmasam o'la o'lguncha islomdan e, e, musulmonlardan ichida u kishini na nafrati qolib ketishi mumkin edi chunki boshqa kim rasululloh qilgan muomalani qila olardi u kishiga kim u kishini ko'nglidan shubhalarni arta olardi mana shunaqa otasi o'ldirildi u kishini ko'z o'ngida eri o'ldirildi ko'z o'ngida qanday qilib endi musulmonlar ichida oddiy ayol bo'lib yashab keta olardi u kishi